bismillahir rohmanir rohiym qiyssatu harfi s si. s si, harfi haqidagi qissa mana bu harf si deb nomlanadi arab tilida sin o'zi alifbodagi nomi sin lekin biz hozircha s deb turaylikdi soat oltida poyga boshlandi boshlandi degani sibaqu sayyoroti poyga lug'aviy tarjima qilsak sayyora moshinaning musobaqasi shunda samir qizil moshinani boshqardi sayyarotan bu moshina qoda boshqardi hamroa bu qizil said esa sariq moshinani boshqardi sofroa sariq degani mana bu rang shunda salim qora mashinani boshqardi samirunil jamia shunda samir barchasidan o'zib ketdi